Va nihoyat sizlar bilan kechagi uchrashuv haqida gaplashamiz. Kecha sizlarga story qo'yganimdan keyin u bola bilan Magic City'da ko'rishadigan bo'ldik. Men Magic City'ga bordim, bola bilan ko'rishdik. Keyin u meni kinoga taklif qildi. Keyin qanaqa kinolar borligini ko'rishga borsak, menga yoqadigan kinolar yo'q ekan. O'zim men kino ko'rishni yoqtirmayman. Shuning uchun unga ochiqcha aytdim, kino ko'rgim kelmayapti desam, "Давайте ужин qilamiz" dedi. "Bo'ldi, gap yo'q" dedim-da, menam sразу nima yegiz kelyapti dedi. Uyalmadim-da, betiga qarab turib KFC dedim. KFCga bordik. Ostre KFC zakaz qildim. Mazza qilib yeb oldim. Umuman uyalmadim. Ujindan chiqqanimizdan keyin Toshkent ko'chalarida aylanib yurdik. Mazza qilib, so'lim daraxtlar tagida. Undan keyin Safiyaga bordik. Safiyada desert yedik, gaplashib o'tirdik, rasmlarga tushdik. Safiyadan chiqqanimizdan keyin men taksiga chiqarib uyimga jo'natib yubordi. O'zi ham uyiga ketdi shekilli. Balkim boshqa qiz bilan uchrashgandir, men yoqmagan bo'lsam. Agar bolani kimligi qiziq bo'ladigan bo'lsa, profilim shapkasida silka orqali Telegram kanalimga o'tsalaring, bilan tushgan rasmimizni tashlab qo'yaman.